opamizni. Mana davramizga tabrik so'zi uchun Mehrigul, Feruza, Zuhra, Dildoralar bor bo'lsangizlar keling davramizga. Davramiz sizlarni kutmoqda. Hurmat bilan davramizga chorlab qolamiz. Qafasga sig'maydi orzular qushi. Joningni chimchilar ro'zg'or tashvishi. Oy payon topgaymi bu dunyo ishi. Bir yilda bir kun Ishqil opamizning yubiley to'yi uchun yashaylik. Dasturxon to'ldirma, topganingni qo'y. Mayli qadoq tutma, diydoriga qo'y. Xonadondan turib ko'rsatganda bo'y. Bir kunda bir soat Ishqil opamizning baxti uchun yashaylik. Kim gul uchun yashar, kim bulbul uchun yashar. Quyosh ko'kda kuyib nur uchun yashar. Somon diydor topgan dur uchun yashar. Bir yilda bir kun opamizning, Ishqil opamizning baxti uchun yashaylik. Azizlar, davramizda o'ynagan mehmonlarimizga to'yimizdan prizlarimiz bor. Shulardan Zulfiya ovisini Xoldan Gulbadon Qudog'ayi hurmat bilan davramizga chorlaymiz. San'atkorlar chiroyli soz bo'lsin, prizlarni taqdim etamiz. Marhamat. Boshdan emasdi. Rahmat. Endi bo'lsa bugungi yubiley oqshomi uchun yasatilgan shirinliklardan to'rtlarni kesamiz. Ishqil opa nabiralarimiz bilan davramizga chorlaymiz. Iltimos mehmonlar, mehmonlar to'rtlarni davramizga olib chiqingizlar. Ishqil opamizning yubiley oqshomi uchun yasatilgan shirinliklardan to'rtlar kesilsin. Chunki Alloh ham ona ham yaratuvchidir. Inson yorug' dunyoga kelib, birinchi totilgan ilohiy ne'mat bu onasidir. Allohning mo'jizasi bilan ona siynasidan kelgan sut go'dakni bir umrlik xastaliklardan muhofaza qiladi. O'g'iz sutiga, ona sutiga qongan go'dakning zuvolasi pishib, aqli tiniq, ruhi ravshan bo'ladi. Ona ko'klam chechagiday nafis, Qorning tiprasa turmushning izlari bor. Qo'llarining botmon mehri, kaftlarining qadamlari bilan jonimizga tutash. Chunki onangda sen dunyoga kelmay turib yashagan hayoting bor. U munis, mehribon chehra hayotingning oynasi, ko'nglingning mangu serob daryosidir. Onam makka menga, onam sajdagoh. Duolari doim men uchun panoh. O'zing ko'rinibsan, o'zing sarg'uboq. Onamni Bo'lmaydi ulay. Rustam bobo sachin. Hayotingiz har doim mana shu bo'lsin. Farzandlaringizning, nabiralaringizning baxtiga har doim sog' omon bo'ling. Yana bir bor 50 yosh yubiley to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Hayot o'zi shunaqa do'stlar, goh kuldirib, goh yig'latadi. Hammasiga chiday olsak bas, faqat baxt keltiradi. Dunyo aslida bir baxt, yarmi kulgu, yarmi dard. Qoqilma undan faqat hayot shunday shafqat. Xazon fasli kelsa-da ammo xazon bo'lmas iymoni tilak. Birovlarga ishonmang aslo, mehribon yo'q Allohdan bo'lak. Xazon fasli kelsa-da ammo xazon bo'lmas iymoni tilak. Birovlarga ishonmang aslo, mehribon yo'q Allohdan bo'lak. Gohi do'sting aldaydi pinhon, aldab qo'yar gohida yurak. Birovlarga ishonmang aslo, mehribon yo'q Allohdan bo'lak. Yana bir bor to'ylar muborak bo'lsin deymiz, chin qalbdan tabriklaymiz. Barchangizga zo'r kayfiyatlar to'yimizni davom ettiramiz. Navbatni san'atkorlarga berib mehmonjonlarimizni hurmat bilan azizlar davramizga chorlab qolamiz. Marhamat. Bormisiz, nayi taban bormisiz? Bormisiz, bormisiz, qoshi kamon bormisiz? Bormisiz, bormisiz, nazi yomon bormisiz? Bormisiz, bormisiz, ofatijon bormisiz?